Assalomu alaykum, assalomu подписчик lar. Mana bizni Jafron tumanida Toka Xleb yonida yangi magazinlar ochildi. Magazinimizni oti Alba Avto Запчасть magazini. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana hurmatli подписчик larim, kuzatuvchilar. Mana bizda Cobalt mashinalarni rezina tagiga ajoyib, nima deydi, yaxshi bir rezinlar kelgan. Narxlari qulay narxda. Mana bu Kaziroklar и так далее. Mana bizni moylarimiz arzon, toza moylar, Hyundai, kelingizlar. Arzon narxda bunoda qilib beramiz. Chegirmada. Hamma запчасть bor. Запчасть larimiz har xil turda Cobalt, Daewoo mashinalarimiz hammasiga izlagan запчасть laringiz bor. Kelingizlar. Mana bar deysizmi, вот так далее. Oldiga чехол deysizmi, Cobalt deysizmi, har qanday mashinaning rulga xohlagan запчасть laringiz kelsangiz, yangi magazinimiz yangi arzon narxda qilib beramiz sizlar uchun. Mana bizni magazinchimiz, nima deydi, yaxshi yigit ekan. Mana ukamiz uchun men sizlarga shu magazinni reklama qilib beryapman. Kelingizlar.